Assalomu alaykum, qizlarjonlar, sizlar bilan kichkintoylarimizga uchratilgan kombinzonimizni to'qishda davom etamiz. Mana qizlarjonlar, demak, birlashtirgan joyimizdan 3 qator to'qib oldim. To'qiganingizda bitta betda bitta u yoqqa bitta bu yoqqa yurganimiz uchun bu yerda ham shunaqa yuringlar. Agar dumaloq to'qib ketsangiz, boshqacha bo'ladi va o'rtasidan 8 ta petliyani belgilab oldim. 2 ta yonidan bir xil tenglikda, ikkita oyog'imiz bir xil bo'lishi uchun bir xil tenglikda petli qoldirdim va orqa tarafidan ham o'rtadan 8 ta petliyani belgilab oldim. İpimizni betda hozir uzamiz. Bitta endi ipimizga kerak bo'lmaydi. Va belgilab olgan joyimizdan, demak, shu joyimizdan 1 2 3 4 5 6 7 8. Demak, shu joydan shu joygacha naketli ustuncha to'qib olamiz. Birinchi belgilagan petlamizga ipimizni o'tkazib olib, zanjir olamiz. 1 2 3 ta zanjir olamiz va naketli ustunchalar to'qiymiz. Demak, 2 ta 3 4 5 6 7 va 8-inchisi mana ekan. Mana, demak, o'rtadan 8 ta naketli ustuncha to'qib oldik. Ana endi bu tarafga o'giramiz. Va shu 8 ta naketli ustunchamizni bu tarafiga ham to'qiymiz. Umumiy 5 qator to'qsak yetadi. Bu hozir 2-chi qatorimiz. Shunda o'rtasi ikkita oyog'ining o'rtasi, demak, tortilib qolmaydi. Shu ko'rinishda yana o'zingiz mustaqil 3 qator to'qib olasizlar, keyin orqasidagi belgilab olgan joyimizga buni birlashtiramiz. Mana, demak, 2 qator to'qib oldik, yana 3 qator to'qib olasizlar va orqa qismiga keyin birlashtiramiz. Mana, demak, umumiy 5 qator to'qib oldim va endi buni ichkari tarafidan, ichkari tarafini o'g'irib orqa tarafidagi belgilab olgan petlamizga bu to'qib olgan to'qimamizni birlashtirib, birlashtiruvchi petla yordamida to'qib olamiz. Mana bu bizning birinchi petlamiz. Birinchi buni ichidan kiramiz. Va keyin orqa tarafidagi petlani va ikkalasini bitta qilamiz. Keyingi buni ham ikkinchi petlasidan kiramiz. Orqa tarafini ham ikkinchi petlasidan kiramiz va ikkalasini bitta qilamiz. Shu ko'rinishda oldi va orqa qismini 8 ta o'rtadagi petlalarini birlashtiruvchi petla yordamida birlashtirib olamiz. Mana shunda ikkita oyoqcha qismimiz ajralib turadi. Albatta, petlalar sonini bir xil qilib boshida hisoblab olinglar, bo'lmasam ikkita oyog'i ikki xil chiqib qolishi mumkin. Mana. Demak, ana endi bu tarafiga o'girsak ham bo'ladi. Mana, birlashtirib to'qib oldik. Shunaqa ko'rinishda hosil bo'ladi. Ana endi oyoqchalarini to'qishga o'tamiz. Petlamiz bu tarafda qoldi. Demak, bitta oyog'ini ko'rsatib beraman, keyingisini o'zingizlar mustaqil to'qib ketasizlar.
Hazır qaraylar, oldingi qatorlarda bitta orqa tarafga, oldi tarafga yurganmiz. Shuning uchun bu joyda ham hozir mana oldi petliliga to'g'ri kelgan ekan. Demak, bunaqasiga albatta e'tibor beringlar, chunki endi dumaloq ko'rinishda to'qiymiz. Zanjir olib ko'tarib olamiz va shu joyda o'rtadagi shu olgan anaqamizda ikkita joyda qisqartirish qilib ketamiz. Oq qismida, demak, ikkita petlani qisqartirish qilamiz. Bitta nakita olib to'qib olamiz, ushab turib, keyingisidan ham nakita olib to'qib olamiz va bitta qilamiz. O'rtada nakitli ustunchalar to'qiymiz va yana chetiga kelganda mana shu joyda, agarda ko'rib turgan bo'lsangiz, shu joyda yana bitta qisqartirish qilamiz. Umumiy 4 qatorda qisqartirish qilamiz bu joyda. Mana ana endi keyingisida qisqartirish qilamiz. Demak, nakit olib bitta to'qib olamiz, ushlab turamiz. Keyingisidan ham nakit olib. Ikkinchi qisqartirishimizni ham qilib oldik. Mana bitta, ikkita. Ana endi aylantirib, aylana bo'ylab oxirigacha shunchaki nakitli ustunchalar bilan to'qib ketamiz. Bu joylarda boshqa qisqartirish qilinmaydi. Hozir gir aylantirib qator oxirigacha, demak, mustaqil to'qib olasizlar. Shu ko'rinishda oyoq qismini aylantirib shu joygacha to'qib olasizlar. Keyingi qatorda yana qisqartirish qilishni ko'rsatib beraman. Mana, demak, ko'rib turgan bo'lsangizlar, bir qator to'qib oldim va shu ikkita joyda mana bitta va ikkita joyda qisqartirish qildim. Ana endi bu tarafga aylanib to'qib ketamiz va qator oxirida qisqartirish qilamiz. Nakit olamiz va bu tarafga qarab to'qib ketamiz. O'shanda uzorimiz bitta oldi, bitta orqa ko'rinishida ko'rinadi bu yoq tarafda. Bo'lmasam tepa qismidan ajralib qoladi. Shu ko'rinishda to'qib, demak, mustaqil aylanib shu joyigacha kelib olasizlar, keyin yana ikkita qisqartirish qilamiz. Mana, demak, ikkinchi qatorni ham aylantirib to'qib oldim va o'rtasidagi yana qisqartirish qismiga yetib keldik. Yana o'rtadagi olgan qo'shimcha joyimizda ikkita chekkasida qisqartirish qilamiz. Demak, nakit olamiz. Birinchi petliyadan ipni tortib olib to'qiymiz. Keyingisidan ham shu ko'rinishda bitta qisqartirish qilib oldik. Ana endi keyingi qisqartirishgacha shunchaki nakitli ustunchalar to'qib olamiz. Keyingi petlamizda nakit olamiz, bitta to'qib olamiz, ushlab turib yana bitta qisqartirish qilamiz va keyingi petlamiza bilan birlashtiramiz. Mana, demak, ikkinchi qatorda ham ko'rib turgan bo'lsangiz, birinchi qatorda va ikkinchi qatorda qisqartirish qilib oldik. Ya'ni endi keyingi qatorda bunaqasiga davom etamiz va bu qatorda ham ikkitadan qisqartirish qilamiz. Nakit olib, zanjir olib ko'tarib olamiz va ana endi boshida bitta qisqartirish qilamiz. Yana oddiy shunchaki nakitli ustunchalar to'qiymiz. Va bu tarafdagi chetida ham yana bitta qisqartirish qilamiz. Mana, ana endi qator oxirigacha shunchaki aylantirib nakitli ustunchalar to'qib ketamiz. Demak, ko'rinishda yana aylantirib
Şu joyi geçe tokuv alamız bana. Ko'rib turgan bo'lsanglar. Oh kısmı kıskarışı boşladı. Demek mana 3. Katarını yani oxir geçe tokuv aldım. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar. Kıskartırış kigen joylarımızı bitti, ikide, üçte bu joydayım bitti, ikide, üçte kıskartırışımızı. Hani şimdi 4. Katardayım bu taraftan başlayıp aylanıp tokup getemez ve 4. Katardayım ahırgi kıskartırışımızı kılamız. 4. Katarı aylantırıp, demek hazır şu görünüşte aylantırıp, demek şu joyu geçe tokuv alasıyla yine iki joyda kıskartırış kılamız. Demek yine aylantırıp kıskartırış kısmı geçe yetip geldim. Bu ahırge kıskartırışımızı yoğage kıskartırış kılmasına tokup getemiz. Sizgen bu şeyle 4'te katorda kıskartırış kıldık. Demek bu birinci kıskartırışımızı. Hazır yine. İkide şunçaki nakitli üstünce tokuyumuzu ve keyingi ikitasını kıskartıramızı. Mana ve birinci betle bilan birleştiramızı. Bo'ldi şu bilan mana og'ida demek 1, 2, 3, 4. 4'te qatori ikkita joyida kıskartırış kıldık. Şu bilan demek şu kısmımızı yetadi. Ana endi buni mustaqil o'zingiz to'qiysizlar. Taxminan 20 santimetr to'qiysizlar. Keyin yana bunga rezinka to'qiymiz. Hozir demak boshlagan joyimiz shut bo'lsa, 4 santimetr to'qigan bo'lsak, demak mustaqil o'zingizlar 20 santimetr to'qib olasizlar. Keyin rezinka qismini to'qishga o'tamiz. İkinci oyoqchasi ham, keyin o'zingiz mustaqil o'zingiz to'qib olasizlar. Kombinzonchikimizni, demak, mana oyoq qismini ham to'qib oldim. Umumiy demi 20 santimetr bo'ldi va endi pastga rezinka qilib to'qiymiz. Oyog'iga va yengiga rezinka qilib to'qsak chiroyli chiqadi. Xohlasangiz shunchaki o'zini uzunroq qilib to'qib qaltirib qo'yishingiz ham mumkin. Demak, zanjir olib ko'tarib olamiz. Nakit olamiz, betlamizni yonidan kirib xaralashyapti ozgina. Demek nakitli üstünce to'qiyimizni keyingi betlamizni orqa tarafidan kirib nakitli üstünce to'qiyimizni nakit olamiz keyingi betlamizni oldidan. Shu ko'rinishda bitta oldi, bitta orqa relyef betlalar to'qib oyog'ini rezinkasini to'qib olamiz. Rezinkasi 3 qator to'qisak, ya'ni 3 santimetr bo'lsa yetadi menimcha. Mana demi aylantirib shetgacha o'zingiz mustaqil bitta oldi, bitta orqa relyef betlalar to'qib olasizlar. Rezinkamizni demi birinchi qatorini to'qib oldim. Birlashtiramiz va keyingi qatorini ham to'qib ketamiz. Keyingisida ham demi oldi betlalar oldidan kirib to'qiymiz. Nakit olamiz va orqa petlani orqasidan kirib to'qiymiz. Shu ko'rinishda, demak, oyoqchamizni pastki qismida rezinka hosil bo'ladi. Bu 2-chi qatori, demak, mustaqil o'zingizlar yana bir qator to'qisangizlar 3 qator to'qisak yetadi va keyin tepa qismida, oxirida oq rangdan bir qator nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Demek hazır bu ikinci qatori yana bir qator, 3 qator to'qib olasizlar. Keyin bir qator nakitsiz ustuncha to'qib, bitta oyoqchamizni bitirib olamiz. Mana qizlajonlar, demek 3 qator relyefni uzorda to'qidim va bir qator shunchaki nakitsiz ustuncha to'qidim. Oq ipdan xuddi oldidagi bortiga o'xshab, faqat bitta 3 qator to'qidik. Kombinzonchikimizni ikkita oyoqchasini bitirib oldim. Ana endi yeng qismini to'qishga o'tamiz. Yengini ham bittasini to'qib bitirib oldim. Demak, shetdan boshlab ketamiz. Mana shu joydan aylantirib hozir to'qish ko'rsatib beraman va ikkita joyda qisqartirish qilamiz. O'rtasida va oxirida qisqartirish qilamiz va xuddi oyog'iga o'xshab betga ham rezinka to'qiymiz. Demak, ikkinchi yengini to'qishni ko'rsatib beraman.
Yengemizni pastki qismidan boshlaymiz. Hozir betdi mana oldi betlari turgan ekan. Demak, ichkari tarafidan to'qiymiz. Zanjir olib ko'tarib olamiz har doimgidek. Va har bitta petliyadan bittadan nakitli ustuncha olib yengimizni to'qib ketamiz. Bu qatorlarda hech qanaqa ko'paytirish, qisqartirishlar bo'lmaydi. Shunchaki nakitli ustunchalar bilan to'qib olamiz. Faqat aylana bo'ylab emas, keyingi safar oldi tarafidan to'qiysizlar. Shunda oldi bilan bir xil chiqadi yengimiz ham. Demak, shu ko'rinishda mana shunaqa holda aylantirib bu tarafigacha to'qib olasizlar. Birinchi qatorini to'qib oldim yengimizni. Mana, demak, endi 3 ta zanjir olamiz va endi bu tarafga o'girib, bu tarafdan to'qiymiz. Shunchaki nakitli ustunchalar bilan bu qatorini ham to'qib ketamiz va 6 qatordan keyin 7-chi qatorda bitta qisqartirish qilamiz. Shu ko'rinishda mustaqil agarda tushunarli bo'lgan bo'lsa, o'zingizlar 6 qator to'qib olasizlar. Mana, demak, shu ko'rinishda yengimizni xuddi bu tarafiga o'xshab 6 qator to'qib olasizlar va 7-chi qatorda qisqartirish qilamiz bitta. Yeng qismimizni, demak, 6 qator to'qib oldim. Ana endi bu tarafiga o'lchab ko'rsataman. Shu joyida bitta qisqartirish qilamiz. Buning uchun nima qilamiz? Demak, mana pastki qismida tugadi. 3 ta zanjir olib ko'tarib olamiz. 3 ta zanjir olamiz va chetdagi 2 ta petliyani ikkitasini bitta qilib to'qiymiz. Birinchi petliyadan ip o'tkazib olib to'qib olamiz. Kuruchokda ushlab turib, keyingi petliyadan ip olib o'tkazib olamiz va kelasini bitta qilamiz. Mana qolganiga shunchaki nakitli ustunchalar bilan to'qib keturamiz. Mana, demak, shu joyda bitta qisqartirish qildik. Xohlasanglar belgilab olinglar va oxirida yana bitta qisqartirish qilamiz va keyin manjet to'qiymiz. Shu bilan yengimiz ham tayyor bo'ladi. Yengimizni umumiy, demak, uzunligi 30 sm bo'ldi. Mustaqil qolganigacha o'zingizlar to'qib olasizlar va oxirida yana bitta xuddi ko'rsatib berganimdagi qisqartirish qilasizlar. Demak, mana qisqartirgandan keyin yana to'qib oldim. Bu tarafiga o'lchab ko'ramiz va yana keyingi ikkita qatorda qisqartirish qilamiz. Shu joyda 3 ta zanjir olib ko'tarib oldim va bitta ham bitta qisqartirish qilamiz. Mana, demak, shu ko'rinishda bu qatorni ham oxirigacha to'qiymiz va keyingi qatori boshida yana bitta qisqartirish qilib olamiz. Keyin rezinka qismiga o'tsak ham bo'ladi. Qisqartirish qilgan qatorimizdan keyin mana qisqartirish qilganimiz va yana bir qator to'qib oldim. Mana endi oxirgi qatorda ham yana bitta qisqartiramiz. Va
Keyin rezinka to'qishga o'tamiz. Shu bilan ikkinchi yengimizni ham tayyor bo'ladi. Mana bitta qisqartirib oldik va qator oxirigacha yana bir qator nakitli ustuncha to'qib yengimizni bitirib olamiz. Keyin 3 qator rezinka chok to'qiymiz. Hozir mustaqil aylantirib to'qib olasizlar. Mana yeng qismimizni bitkazib oldim. Oxirgi qatorda ham bitta qisqartirish qildik. Ana endi rezinkasini to'qib olamiz. Xuddi bu tarafiga o'xshab, rezinkasini bitta oldi, bitta orqa petliya qilib to'qiymiz. Zanjir olib ko'tarib olamiz va birinchi petliyani oldi tarafidan kirib, nakitli ustuncha olamiz va keyingi petliyani orqa tarafidan kirib, nakitli ustuncha olamiz. Keyingisini oldidan, keyingi petliyani orqa tarafidan kirib, nakitli ustuncha olamiz. Shu ko'rinishda 3 qator rezinka chok to'qib olamiz. Shu bilan yengimiz ham tayyor bo'ladi. Mana, demak, shunaqa ko'rinishda 3 qator to'qiymiz va 1 qator oq ipdan nakitsiz ustuncha bilan bitirib olamiz. Qizlajonlar, kombinzonchikimizni mana ikkita yengini bir xil qilib to'qib oldim. Tegiga xuddi oyog'idagi rezinkali to'qidim. Ana endi kombinzonimizni kapushon qismini to'qiymiz. Agarda xohlasangiz, kapushon qilish xohlamasangiz, tepasiga aylantirib xuddi oldidagi rezinka to'qib qo'ysangiz ham bo'ladi. Unda ham chiroyli chiqadi, lekin men kapushonli to'qimoqchiman. Buning uchun shunchaki har bitta petliyadan bittadan nakitli ustuncha olib to'qiymiz. Kapushonni, demak, kombinzonimizni razmeriga qarab 18-20 sm to'qiymiz. Kapushonni tepasini uchli qilib shunchaki to'g'ri to'qib ketsak ham bo'ladi yoki ozgina tepasida qisqartirsak ham bo'ladi ikkita qatorida. Demak, shu joyidan boshlab to'qiymiz. Taxminan 20 sm to'qisak yetadi. Hozir bir qatorini ko'rsatib beraman va mustaqil o'zingizlar 20 sm to'qib olasizlar. Hozir demak, ichki tarafidan boshlaymiz. To'qigan rezinka qismimizni tashab ketamiz ozgina bir-biriga o'tib turishi uchun va ipimizni shu joydan ulaymiz. Uchta zanjir olib, birinchi qatorini ko'tarib olamiz. Va har bitta petliyadan bittadan nakitli ustuncha olib, kapushonimizni to'qishni boshlaymiz. Qisqartirish, ko'paytirishlar kerak emas. Agarda ko'paytirsak, kengayib ketadi, noqulay bo'lib qoladi. Menimcha shundoq ham yaxshi chiqadi. Shuning uchun har bitta petliyadan shunchaki bittadan nakitli ustuncha olib, kapushon to'qib olamiz. Agarda xohlamasangiz, shunchaki rezinka chok to'qib qo'ysangiz ham tepa qismiga chiroyli chiqadi. Mana, demak, shu ko'rinishda mustaqil o'zingizlar 18-20 sm, agarda kattaroq razmer bo'lsa 22 sm kapushon to'qib olasizlar. Keyin tepasini bir-biriga ulashishni ko'rsatib beraman. Demak, shu ko'rinishda har bitta petliyadan bittadan olib, aylantirib, keyingi bort qismigacha, shu joyigacha to'qib olasizlar va o'zingizlar mustaqil, chunki bu yerda ortiqcha uzorlari, ko'paytirish, qisqartirishlari yo'q bo'lgani uchun o'zingizlar mustaqil, demak, 20 sm to'qib olasizlar. Keyin tepa qismini birlashtiramiz. Kombinzonchikimizni kapushonini mana to'qib oldim. Ko'rib turgan bo'lsangiz, kerakli razmerda to'qib olasizlar. Mana shunaqa ko'rinishda. Oddiygina tekis to'qib oldim. Ana endi buni tepa qismini birlashtirib, birlashtiruvchi chok bilan to'qib olamiz. Buning uchun ichki tomonidan, ya'ni tashqarisiga o'g'iramiz va ichki tomonidan birlashtiruvchi chok yordamida ikkita tomonini bir-biriga ulab olamiz. Albatta, o'zingizga kerakli razmerda
to'qib olasizlar. Shunchaki birlashtiruvchi chok bilan bu tarafidan olamiz, bu tarafidan olamiz va ikkalasini ichidan ipni o'tkazamiz. Shunda kombinzonimiz tayyor holga keladi. Mana shu ko'rinishda, demak, oxirigacha to'qib olamiz va atrofini oq ip bilan bir qator nakitsiz ustuncha to'qib chiqamiz. Demak, shu ko'rinishda qator oxirigacha to'qib olamiz. Qizlajonlar, mana kapushonimizning tepa qismini bir-biriga birlashtirib tikib oldik. Ana endi buni ichkari tarafiga o'g'ramiz. Mana shu bilan kombinzonimiz tayyor bo'ldi. Tumachalarni ham o'rnatdim. Haytgancha men shunaqa ko'rinishdagi applikatsiya bilan bezatdim. Xohlaganingizcha, xohlagan narsangiz bilan chiroyli ko'rinishga keltirishingiz mumkin. Albatta, buni sxemasini ko'rsatib o'taman. Ana endi demek kapüşonumuzun atrofini ham bir qator oq ip bilan nakitsiz ustunchada to'qib chiqamiz. Shuni tugagan joydan boshlasak chiroyli chiqadi. Va shu bilan kichkintoylarimizning kombinzonchasi tayyor bo'ladi. Demek kombinzonimizning atrofini aylantirib bir qator nakitsiz ustuncha to'qib chiqamiz. Demek aylantirib kapüşonni bu tarafigacha nakitsiz ustuncha to'qib olasizlar. Kapüşonimizning mana chetki qismini ham chiroyli qilib oldim. Buni qayirib qo'ysanglar ham chiroyli ko'rinadi va kapüşonimizning tepadagi uch qismida men bu bo'yinchik bilan shunaqa ko'rinishdagi bu bo'yinchik bilan bezatmoqchiman desam ham bo'ladi. Xohlasanglar qilmasanglar ham bo'ladi yoki o'zingizlar yasasanglar ham bo'ladi. Lekin hozirgi kunda shunaqa tayyor bu bo'yinchiklar juda ham kiyimlarni chiroyli ko'rsatadi. Shuning uchun shunaqa bu bo'yinchikdan foydalanmoqchiman. Bu bo'yinchikni o'rnatib oldim. Shu bilan kichkintoylarimiz uchun atalgan kombinzonchikimiz tayyor bo'ldi. Albatta to'qib ko'ringlar. Bu usulda to'qish juda ham oson. Fikrlaringizni kommentariyalarda kutib qolaman. Savollaringizni yozib o'tsanglar, qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilaman. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Yana yaxshi videolarda ko'rishguncha, xayr, hammaga sog' bo'linglar.